aziz o'quvchilar bugungi mashg'ulotimizda dan kichik va dan katta operatorlaridan foydalanish qidirish shartlaridan foydalanib qayta so'rov yozishni o'rganasiz yettinchi amaliy ko'nikma qidirishlarda dan kichik va dan katta belgilaridan foydalanish ma'lumot turi raqam bo'lgan maydonlardagi kerilarda dan kichik va dan katta belgilaridan shart yaratishda foydalanish mumkin ular matematikada qanday amal bajarsa bu yerda ham xuddi shunday bilib turganingizdek mana bu belgi dan kichik degani bu belgi esa dan katta degan ma'noni anglatadi mana bu ifoda to'g'ri chunki o'n raqami 20 dan kichik yemez. bu ifoda esa noto'g'ri chunki 15 raqami 10 raqamidan kichik emas bu ifoda noto'g'ri chunki 3 raqami 3 dan kichik emas bu ikki raqam bir biriga teng quyidagi savollarning javobini daftaringizga yozing ikkinchi mashg'ulot ushbu ifoda to'g'ri chunki 40 raqami 30 dan katta bu ifoda ham to'g'ri chunki 101 raqami 100 dan katta bu ifoda esa noto'g'ri chunki 5 raqami 5 dan katta emas bu ikki raqam teng quyidagi savollarning javobini daftaringizga yozing raqamli maydonlarda shart sifatida nisbatan katta yoki kichik yozuvlarni topish uchun dan kichik va dan katta belgilaridan foydalanish mumkin masalan bo'yi 170 yuz dan kichik bo'lgan barcha super qahramonlarni topish uchun 170 dan kichik ifodasi kerak bo'ladi bo'yi 170 yuz dan katta bo'lgan barcha super qahramonlarni topish uchun shart 170 dan katta bo'ladi bo'yi bir yuz yetmish santimetrdan kichik bo'lgan barcha super qahramonlarning nomini topish uchun queri yarating queri yaratish uchun create menyu bo'limi ochilib u yerdan queri dizayn bo'limi tanlanadi bizning holatda biz super qahramon jadvalidan qeri yaratyapmiz add tugmasi bosilib close tugmasi bosiladi bo'yi uchun shartkatagiga bir yuz yetmishdan kichik ifodasini kiriting harflardan iborat belgilar kiritmang chunki bu raqamli maydonkeyingi mashg'ulotda bo'yi bir yuz yetmish ikki santimetrdan baland bo'lgan barcha super qahramonlarning ismi va sharifini topish uchun queri yarating maslahat ismi sharifi va bo'yi maydonlari kerak bo'ladi bo'yi uchun shart 172 yuz yetmish ikkidan katta keyingi mashg'ulotimizga o'tamiz dan kichik va dan katta belgilarini sanalarda ham ishlatishimiz mumkin 2005 ming beshinchi yildan oldin tug'ilgan barcha super qahramonlarning sharifini topish uchun va ucha olishini bilish uchun queri yarating bu degani ularning barchasi 1 yanvar 2005 yil sanasidan oldin tug'ilgan bo'lishi kerak Sharifa, uchadimi va tug'ilgan kuni maydonlarini qo'shing tug'ilgan kuni maydoni ostiga birinchi yanvar ikki ming beshinchi yildan kichik shartini kiriting uchadimi maydoni ostiga esa yes iborasini kiriting keyingi mashg'ulotda bo'yi bir yuz yetmish besh santimetrdan baland bo'lgan barcha superqahramonlarning super qobiliyatini topish uchun va so'nggi mashg'ulotda bo'yi bir yuz oltmish besh santimetrdan past bo'lgan barcha super qahramonlarning super qahramonlik ismi va kiyimini rangini topish uchun qeri yarating sakkizinchi amaliy ko'nikma end kqueri operatori end ma'lumotlar bazasi query operatori bo'lib ikki shart orasiga qo'yilganda ikkala shartga mos keluvchi ma'lumotlarni qidiradi demak bittadan ko'p shartlarga ega query yaratish ham mumkin masalan barcha ucha oladigan va niqob taquvchi super qahramonlarning superqahramonlik ismini topish mumkin bu end ya'ni va bilan ma'nosini anglatuvchi operator yordamida bajariladi chunki har ikki element rost bo'lishi kerak quyidagi savollarning javobini daftaringizga yozing agar o'g'il bola bo'lsangiz va sevimli rangingiz yashil bo'lsa qarsak chaling keyingi mashg'ulotda super qahramonlik ismi uchadimi va niqoblimi maydonlari bilan quer yarating shart qatorida uchadimi maydon ostiga yes deb yozing shuningdek niqob maydoni ostiga ham yes jumlasini kiriting har ikki shart bir qatorda bo'lsin keyingi mashg'ulotda erkak va ucha oladigan super qahramonlarning yashash joyini topish uchun qeri yarating maslahat yashash joyi uchadimi va jinsi maydonlari kerak bo'ladi uchadimi uchun shart yes ya'ni ha bo'ladi jinsi uchun shart erkak so'nggi mashg'ulotda esa ko'rinmas bo'la oladigan va ucha oladigan super qahramonlarning kiyimi rangini topish uchun qer yarating maslahat kiyim rangi ko'rinmasmi va uchadimi maydonlari kerak bo'ladi har ikki ko'rinmasmi va uchadimi maydonlari uchun mezon yes ya'ni ha to'qqizinchi amaliy ko'nikma or queri operatori or ma'lumotlar bazasi queri operatori bo'lib shartlar orasiga qo'yilganda har bir yoki har ikki tomon shartiga mos ma'lumotlarni qidiradi or yoki ma'nosini anglatadi masalan barcha ucha oladigan yoki niqob taquvchi super qahramonlarni topish uchun aynan or operatoridan foydalaniladi or operatori barcha uch oluvchi superqahramonlar shuningdek barcha niqob taquvchi superqahramonlarni ham ko'rsatishi mumkin birinchi mashg'ulot quyidagi savollarning javobini daftaringizga yozing barcha ucha oladigan yoki niqob taquvchi superqahramonlarni topish uchun quer yarating uchadimi qatori sharti uchun x ya'ni yes deb yozing shart qatori ostiga ya'ni or qatoridagi niqoblimi ustun uchun yes deb yozing keyingi mashg'ulotda jinsi ayol bo'lgan yoki ko'rinmas bo'la oluvchi super qahramonning ismi va sharifini topish uchun queri yarating maslahat ismi sharifi jinsi va ko'rinmasmi maydonlari kerak bo'ladi jinsi maydoni uchun ayol ko'rinmas maydoni uchun ha deb yozish kerak ular alohida satrlarda ekanligiga ishonch hosil qilish kerak to'rtinchi mashg'ulot ko'rinmas bo'la oladigan yoki ucha oladigan super qahramonlarning kiyimi rangini topish uchun kueri yarating so'nggi mashg'ulotda esa 165 yuz oltmish santimetrdan past yoki 175 yuz yetmish santimetrdan baland super qahramonlarning tug'ilgan kunini topish uchun query yarating maslahat tug'ilgan kuni va bo'yi maydonlari kerak bo'ladi bo'yi maydoniga ikkita mezon kerak birinchisiga 165 dan kichik uning ostiga esa 175 dan katta raqami kiritiladi aziz o'quvchilar bu darsda o'rgangan bilimlaringizni mustahkamlab borishni unutmang keyingi darsimizda includ operatoridan foydalanish saralash savollarni qerga aylantirish va natijalarni tahlil qilish qolaversa not notqer operatoridan foydalanishni o'rganasiz e'tiboringiz uchun rahmat